qovaman O'zbekistonni. Tuprog'in ko'zimga aylab to'tiyo, nechun vatan degi yeru osmonni muqaddas atayman, atayman tanho. Men nechun sevaman O'zbekistonni. Sababin aytgin desalar menga shoirona go'zal so'zlardan oldin ta'zim qilaman ona xalqimga. Toshkent viloyatining Toshkent tuman eng oxirgi chekka qishlog'i To'labi degan joy. To'labin balkim bilgan bo'lsangiz, To'labin ulug' odam bo'lganlar, tabarruk odam bo'lganlar, ilmli odam bo'lganlar, taqvodor odam bo'lgan ekanlar. Shayxxonda tovurda o'sha yerda ularning qabrlari bor. Men juda ta'sirlanganman. Birinchi prezidentimizni hozir Qozog'istonning birinchi prezidenti Nursulton Abishovni o'sha To'labi qabristonini ziyorat qilgan. Ana bu endi To'labi kim? Qozon millati. Demak, biz hozir Qozoq millatini yashayotgan joyda o'tiribmiz-da. Men juda ham hayajonlanib gapiraman. Tarixga qarasam, 131 ta millat bor ekan O'zbekistonda. Toshkent viloyatida 101 ta, Toshkent tumanida 12 ta. Men hali shu yoshga kelib, xususan mana shu oxirgi 5 yilda birorta millatni xafa qilganmi, birorta millatdan chiqishmay qolganmi yoki birorta millat pastu baland bo'lganini men tarix bilmaydim. Men endi hozir hamma ko'ryapti, mana kecha ham juda ham ta'sirli gapirdilar muhtaram prezidentimiz Afg'onistonda bo'layotgan voqealar. To'g'rimi? Afg'onistonda bo'layotgan voqealarni chegara yopildi. Kim yaptı? 130 millet halkı yaptı. Yangi O'zbekiston bog'ini ochdi ham 130 millet qatnashdi. Mana millet. Tibbiy ko'rikka chaqirishdi. Tibbiy ko'riklardan o'tyapmiz. Ancha sharoit yaxshi. Prezidentimizga avvalo rahmat, shunchalik qulaylik, shunchalik bizga xizmat ko'rsatishganiga. Butun yurtimiz tinchlik bo'lsin. Hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Mana bugun ko'p millatlik O'zbekistonimizda mustaqilligimizning 30 yilligi bag'ishlab tadbir o'tkazyapmiz. Bu tadbir ham Toshkent rayonida tashkil qilingan madaniyat markazida barcha millatlarga mo'ljallangan ko'mak ishlarini olib boryapmiz. Ular qatorida mana Uyg'urlarni o'zining chiqishlari bilan, qatnashishlari bilan O'zbekistonga qo'shilayotgan bilan ko'mak qilyapti. Biz bir tan, bir jon bo'lib hammamiz birgalikda shu ishlarni amalga oshiramiz. Shuni nazarda olgan holda men yozuvchi bo'lganligim uchun O'zbekistonga atab bir she'r yozganimda shuni e'tiboringizga havola qilaman. Osiyoda yagona O'zbekistonim. Kelajagi buyuk davlat O'zbekistonim. Tangi tog'dek ko'kar savlar O'zbekistonim, istiqlolni quchding, qur o'z yo'ling bilan, ellar aro topding hurmat O'zbekistonim. Millatlari turli tuman, Uyg'ur, Qozoq, Tojik, Turkman, 100 dan ortiq millat bor ekan. Millatlar bo'lib birdan O'zbekka xulos
hamdam. Milletlerinin dostluğu bulur ittifakımız. Yangi O'zbekiston qurmoq bizning shiorimiz. Erk yo'li bu, sen gullab yashigan diyor. Büyüklerini qatorida bo'y tortgan ilim. Oy yıldız bayrog'ing bor, ko'kda qilibdir milyon yuraklarga zavq bergan ilim. Tinchlik uchun ko'k qalqon, qutluq diyorim, jannat misol go'zal bo'ston, qalbi bahorim. Osiyoni markazida yurigi bo'lib urib turgan nomi doston sen iftixorim. Va Mamura o'sha Toshkent ovdanida 17 yildan beri yashayman. Men O'zbekiston yerida tug'ilib o'sganimni o'ta baxtliman. Bu yerda tengdir, totuvlik bor. O'zbekiston yerinda 130dan ortiq ul o'killari totuv bo'lib yashaydi. Sondayoq bizning ovdanimizning o'zida 3 qazaq maktabi bor. Al o'sha Tulebidagi madaniyat saroyida qazaqcha kitoblar bor bo'lgan kitobxona ochildi. Biz bundan o'ta baxtlimiz. Men O'zbekiston yerida tug'ilib o'sganimni o'ta baxtliman. Al men o'sha 3-chi maktabda qazaq sinfida ta'lim olaman. Sondayoq o'sha O'zbekistonda yashab o'tirgan kezimda o'z ana tilimda yurinib mag'an hech qanday qiyinchilik tug'dirib o'tirgani yo'q. Sondayoq bu so'zlarni aytib o'tirgan kezda Qazbek Sidanovning ana tiling aring bo'l. Uyating bo'lib turib etdi. O'zga tilning barin bil. Öz tilingde hürmet dediğin ölen qatarlarını aytıp ketu jön bolasın. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, aziz mehmonlar va bugungi tantanali kechamiz qatnashchilari. Мы рады видеть вас в Махалле Октон Ташкентского района на праздничном мероприятии, посвящённом 30-летию независимости Республики Узбекистан. Qo'shiqni taklif qilamiz. Marhamat. Nihoyat mana 10 kun bo'ladi hadimay. Men Toshkent viloyatidaman. O'zbekistonda amalga oshirilayotgan o'zgarishlar, yangiliklar, yaxshiliklarni sizlar qanday mana tushunasizlar bilmayman. Bir so'z bilan ifoda qilib berishga men ojizman bugun. Men sizlarga havas qilaman. O'zbekistonni qadriga yeting. O'zbekiston prezidentini hamisha yonida bo'ling. Savol kurma hiç kaçan ülkem saval bilmez şu yaşın bilen muzaffer bul galip bul uktem dost yaru kardeşin bilen mangı yaru maskenim benim Uzbekistan vatanım benim aman bulayım. Aplauz.
Республикового культурного центра Узбекистана. Сегодня мы буквально недавно отмечали День нашей независимости. Хотел бы поздравить всех вас с этим замечательным праздником. Хочу сказать, что под руководством нашего президента, правительства нашего государства, сегодня много делается в нашей республике. Сегодня они узнают города, села, где взять сегодня этот пример. И хочу сказать, что все это, где бы ни выступал наш президент, он всегда говорил, что это все плод нашего многонационального народа. И поэтому хочется работать лучше, больше, и все делать на благо нашей республики. И хочу закончить словами наших ахсакалов. Они говорят: «Джонаджон Узбекистанге хич кашон пуст тегвасу». С праздником вас, дорогие друзья! Do'stlar, qadrdonlar. Barcha-barchangizni Respublika Turkman Milliy Madaniyat Markazi nomidan mustaqilligimizning 30 yillik bayrami bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Barcha-barchangizga tinchlik, xotirjamlik, yangi-yangi yutuqlar tilayman. O'zbekistonda boshqa millat vakillari bilan bir qatorda Turkman millat vakillari ham o'zining yashayotgan vatanining O'zbek xalqining boshqa turli millat vakillarining urf-odatini, tilini, tarixini hurmat qilgan holda tinchlikda, xotirjamlikda yashab kelmoqda. Va biz turkman millat vakillari uchun davlatimiz tomonidan barcha shart-sharoitlar yaratilib berilgan. Har bir millat vakillarimiz turli sohalarda o'zining faoliyatini ko'rsatib kelmoqda va bu ishlarimiz davlatimiz tomonidan munosib taqdirlanib kelmoqda. Men bugun g'ururlanib, faxrlanib aytamanki, O'zbekiston vatanida biz turli millat vakillarimiz tinchlikda, xotirjamlikda yashaymiz va prezidentimiz ta'kidlab o'tganidek, bizning boyliklarimiz juda ham ko'p. Eng katta boyligimiz bu tinchlik. Tinchlikni asrab qolish uchun biz barcha millat vakillari hamisha tayyormiz. Navoiyni qaysi turkman bilmas ayting, maqtum quli o'zbeklarning navosida. Xayol bilan olislarga bir zum qayting, egizak xalq doim tinchlik navosida. Bayramımız kutlu olsun. Atmanımız ağzında, yurdumuz karahat olsun. Sağ olun. Assalamu alaykum, ko'p millatli vatandaşlar. İnsanlar mısınız, hürmetli vatandaşlar. Bugün bana ulu bayram müstakilliğini 30 yılını nişanlar maşı Çegara Oktan mahallesi otkazıyız. Men Tatar Madeni Merkezi namıda bütün Özbekistan'da yaşayan Tatarlar namıda Özbekistan'daki yaşayan halkını şu bayramını tebrikler sizlere sıhhat salamatlık oilalarga tinchlik tilab qolaman. Haqiqatan ham bitta hozir mendan oldin chiqqan oratorlar so'zida shu oxirgi 4-5 yillarda katta o'zgarishlar to'g'risida gapirishdi. Men buni takrorlamayman. Bir narsani aytmoqchiman. Shu mustaqillikning eng yutgan narsasi bu o'zbek tili, g'arb tili
maqomi berishi va boshqa millat va illatlar yashaydi degan xalqqa o'zini tilini, urf-odatini saqlab qolishga hamma imkoniyatlar yaratib berganlarga. Endi muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev shu mustaqillik 30 yiliga bag'ishlangan nutqida yutuqlar to'g'risida ko'p gapirdilar. Bu to'g'risida faqat bizani ekspertlar emas, balki chet ekspertlar ham yuqori baho beryapti. Buning mevasi shu ko'p millatli xalqning mehnati va davlat rahbarimizning inqilobni oborayotgan siyosati. Hammanglarni tag'in mustaqillikning 30 yilligi bilan tabriklab, O'zbekistonda doim xalqlar do'stligi abadiy bo'lsin. Hammanglarga sog'-salomat. Prezidentimiz qo'ygan nuqtalariga biz hammamiz bir yoqadan bosh chiqarib mehnat qilamiz. Ko'pchilik davlat mukofotlarini oldi. Bu mukofotlar bizni tag'in halol mehnatga chorlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat. Azərbaycan Milli Mədəniyyət Mərkəzi fəalları nomidan bugün bir yerdə sizi təbrikləməkçi mən. Müstəqillik bayramımız, bu dostlik bayramımız, bu qardaşlik bayramımız. Mən şu yerdən durub Özbekistanda yaşab keliyətkən barcha millət və elət vəkilləri gəl. Bayramınız mübarək olsun. Bu Özbekistandakı müstəqillik bayramı bu barcha millətlərə hamagə ən əziz bayram. Çünki müstəqilliyimizə erişkəndən beri osha 30 il bolğan bolsa osha 30 il davomida har bir millat vakili shu müstəqillikning rivojlanishigə, uning mustahkamlashigə öz tuhfasını qoşğan. Hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli Davron Abdupattaqovich, hurmatli Rustam Javdatovich, hurmatli Alisherjon. Mana bugun sizlar bilan mana shu diyorda juda katta tantana, katta bayramda qatnashganimdan baxtli bo'laman. Men bugun bir narsani alohida aytishim kerak. O'zbekiston borgan diyor. O'zbekiston ko'p millat mamlakat. O'zbekistonda muhtaram prezident boshchiligidagi bugungi siyosatlari, bugungi xalqparvarligi bu bizning eng katta baxtimiz. Men mana shu diyorda tug'ilganimdan O'zbekistonda, bugungida yashayotganimdan, mana shu diyorda do'stlarim borligidan, o'zbek xalqi bilan birga yashab, mana shunday obro' e'tibor etganimdan baxtiyat xursandman. Bitta narsani yana alohida aytishim kerak. O'zbekiston ota quyoshga yaqin mamlakat. Quyosh shunday nur sochganda O'zbekistonga birinchi nur sochiladi. Muhtaram prezidentimiz ham bugun bizga, hammamizga, chekka qishloqlargacha, chekka tumanlargacha, hamma joyga o'zini qadamini rajada qilib, borib xalqdan xabar olib, xalq bilan mamlakatni rahbariyatini, hokimligini hammasini yaqinlashtirdi. Bu bizning baxtimiz. Men o'ylaymanki, xudo xolasa mana shu O'zbekistonda tug'ilib o'sgan bir inson sifatida, kindik qonib tug'ilgan inson sifatida jonajon vatanimga xizmat qilaman. Prezidentimizga sodiq xizmat qilaman. Chunki muhtaram prezident aytgandek, biz ko'p millatli mamlakatmiz. Mana shu mamlakatni ko'p millatligi bizning katta boyligimiz. Mana shu 30 yillik mustaqilligimizni katta bayrami bilan barchalaringizni, mana shu oqtamliklarni, Toshkent viloyati ahlini, Toshkent tumani ahlini, davran
Abdulfattah boshchiligida Toshkent viloyatiga katta katta yutuqlar tilayman. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Bu yurt boshimiz omon bo'lsin. Rahmat katta. Sog' bo'lingizlar. Assalomu alaykum, ardaqlı ağayın, hurmetli qonaqlar. Bugün mene bir tamaşa gün. Tülebey babanın oğlu Aqtamda ülken meyram bolup otur. Bu meyram üç äwlet eñbek ardagerler öşürdi otur. Aldıngı akım bolğandar otur öşürdi. Her bir ardager bugün künde bir jas balanı bizge tärbiyelep berse, jaña Özbekistan'a özünün kısasın kostu dep oylaymız. Sonun üçin bugünkü meyramımız üç äwlet. Mine keşe gana Özbekistan Respublikasının 30 yıldığı tävelsizdigi atalıp öttü. Көп өшердегі жасайтындар білет, қашан осындай ауылға облы әкім келген. Дауран Хидият келіп отыр, Тұрсынхан Айдарыш келіп отыр. Бір соларға алғыстарымызды айтып, бір қол алғыстарымызды айтып, қарсақ пенен күтіп алайық қаны. Шөді ұйқыларыңыз келіп отыр, ұқтап отырсыздар ма білмеймін, бірақ үлкен мейрам болып отыр ғой. Мен айтпақшы болғаным, жаңа Өзбекстан еш қайырда жоқ. Оны біз құрметтеуіміз керек. Оның елбасы Шавкат Мираманович Мирзияев біздің бақытымызға аман болсын. Біз сол елбасы менен біргеміз. Міне бүгін 10 ұлтты қосып, басын қосып. Келіңіз, арық бетте 5-6 метрде Қазақстан тұр. Олар да көрсін. Шавкат Мираманович келгеннен бері 5-ші жыл өтіп жатыр. Бүкіл елде президенттерді жұмысқа салды міне. Барлығы өзінің әрекетін жасап қалды. Оны біз көріп тұрмыз. Қаны Өзбекстандағыдай бақытты адамдар бар ма? Сондай президенті бар дейді. Біз әрқашанда елбасы Шавкат Мирамановичпен біргеміз. Өлгенше жайнасын Өзбекстан. Барлығын көру осы отырғандардың барлығына нәсіп етсін демекшімін. Өзбекстан алға! Рахмет!
Ornalısın vicdanım, benim Toshkent tümenim. En güzel tümendir bu, en güzel tümendir bu. Магомаева «Синяя вечность». О море, море только для вас.